Nosirjon Jo'rayev, mangulik kemasin. Har dilning o'z bolaligi bor. Har yurakning yoshlik xotiri. U damlarni eslasan takror. Takror sezgim sog'inch totini. Kim ko'p eslar shohi quvligim, kimga yod ilk sevgi nomasi. Yana kimga bayramlar, lekin menga adabiyot xonasi. Dilga yaqin bu darsda har kim, xayolimda gulvlardi umum. Chiqar edim olis safarga, oq devorlar yelkan begon. 30 murg'ak dengizchi bilan chayqalardi sinf kemamiz. So'zning buyuk darg'alaridan saboq beradi.